Hayron bo'lishingiz mumkin, ammo dangasalik mavjud emas. Dangasalik bu charchoq yoki uning so'nggi bosqichidir. Dangasalik ayni bajarishingiz kerak bo'lgan vaqtda ushbu yumushni bajarish istagining yo'qligidir. Agar siz biror yumushni bajarishga erinsangiz, demak siz qattiq charchagansiz va hordiq chiqarishning ayni vaqti. Balki siz bajarishingiz kerak bo'lmagan, hamda o'zingizga taalluqli bo'lmagan ishni rejalashtirgandirsiz. Dangasalikka qarshi chiqib, irodani kuchli qilishga mashq qilishning foydasi yo'q. Agar siz doimiy toliqishni va dangasalikdan butunlay xalos bo'lishni istasangiz, ushbu videoni oxirigacha tomosha qiling. Undan oldin esa videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Dangasalikning jismoniy sabablarini ko'rib chiqamiz. Hordiq va uyquning yetishmasligi organizm biror yumushni bajarishdan bosh tortishining eng keng tarqalgan sabablaridir. Mutaxassislarning fikricha, 45% insonlar uyqusizlikdan azob chekar ekanlar. Uyquga to'ymaslik, uyqusizlik, ishning ko'pligi va stress holatlari tetik bo'lish va ilhomlanishga to'sqinlik qiladi. Yashashga kuch va istak uyg'onishi uchun dam oling. Haftalik ta'til oling va yaxshilab hordiq chiqaring. Hech qanday pullar salomatligingizdan ustun emas. Zararli odatlar. Organizmga zaharli moddalar qabul qilinganida, u barcha kuchlarini zaharli moddalarni zararsizlantirishga safarbar etadi. Barcha kuchlar ushbu moddalar bilan kurashishga jalb etiladi. Yashash uchun esa kuch qolmaydi. 30 kunga zararli odatlardan voz kechib ko'ring. Shunda sizda kuch paydo bo'la boshlaydi. O'zingiz esa yanada ko'proq ish bajara boshlaysiz. Harakatning kamligi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, 17% insonlar kam harakat hayot tarzini olib borar ekanlar. Harakat hayotning asosi ekanligini unutmang. Hayotingizga jismoniy mashqlarni kiritishni odat qiling. Bu har qanday mashq bo'lmasin, siz tez orada ijobiy o'zgarishlarning guvohi bo'lasiz. Siz kuchliroq va faolroq bo'lasiz. Ovqatlanish. Shakar va fast food ham mushaklarni kuchsizlantirib, vahimaga sabab bo'ladi. Shakar iste'mol qilishni kamaytirib, o'rnini mevalar bilan to'ldirishga harakat qiling. Suvsizlanish. Organizmda suv yetishmasa, u quvvat saqlash rejimini ishga tushiradi. Muhim hayotiy jarayonlar sekinlashadi. Suv iste'mol qilish kabi oddiy mashqlar esa jismoniy quvvat faolligini tiklaydi. Endi esa befarqlikni yuzaga keltiruvchi 5 ta psixologik sababni ko'rib chiqamiz. Birinchisi, yumushlarga qiziqishning yo'qligi. Har kuni bir ishni bajarish insonlarni zeriktiradi. Hujjatlarni rasmiylashtirishda biz zerikamiz. Uzoq muddatli yumushlarni bajarishga ham erinamiz. Hissiy jihatdan toliqish. Tasavvur qiling. Kun bo'yi charchab, buni ustiga ishdan so'ng avtobusga kech qoldingiz. Uyga kelib hech qanday yumush bajarishni, rivojlanishni va g'oyalarni tatbiq etishni istamaysiz. Qizig'i shundaki, dam olishni ham istamay qolasiz. Shijoatning yetishmasligi. Agar biror ishni bajarishda maqsadingizni tushunmasangiz, uni bajarishni istash haqida gap bo'lishi mumkin emas. Omadsizlikdan qo'rqish. Shunday vaziyatlar bo'ladiki, omadsizlikdan qo'rqib, mas'uliyatni bo'ynimizga olishni istamaymiz. Qo'rquv natijasida qaror qabul qila olmaymiz. Harakat qilish o'rniga ortga chekinamiz. Tashkilotchilikning yo'qligi. O'z vaqtidan unumli foydalanishni bilmaydigan insonlar dangasalikka doimiy tobe bo'ladi. Barchamiz erta tongda yana 15-20 daqiqa uxlab olishni istaymiz. Natijada esa hech narsaga ulgurmaymiz. Aytganlarimizdan qay birini o'zingizda kuzatgansiz? Buni izohlarda yozib qoldiring. Qanday qilib dangasalikni yengib, harakat qilishni boshlash mumkin? Shijoat orttirishning 2 usuli mavjud. Biri ichki va boshqasi tashqi omillar ta'sirida. Shijoatingizni oshirish uchun maqsad qo'ying. Faqat barcha istagani yoki urfda bo'lgani uchun bunday qilmang. Bu holda sizning maqsadingiz bo'lmay qoladi.
ushbu maqsadingiz aynan siz uchun qanday yutuqlar olib kelishini o'ylab ko'ring. Tashqi shijoat omillari sarasiga muvaffaqiyat tarixi, filmlar, musiqa va kitoblar kiradi. Sizlarning natijaga erishishning va ulkan ishlar qilishning yagona yo'li o'z ishini sevishdir. Steve Jobs. Istaklaringizga e'tiborli bo'ling. Agar biror ishni bajarishni istasangiz, ikkilanmay bajaring. Boshqalarning maslahatiga amal qilishingiz shart emas. Ularning so'ziga quloq tutib, siz uchun begona bo'lgan yo'ldan ketsangiz, garchi u sizga daromad keltirsa ham, hech qachon baxtli bo'lmaysiz. Hayotingizni yorqin bo'yoqlar bilan to'ldiring. Hayotdagi bir xillik yashash ishtiyoqi va undagi zavqlanishni kamaytiradi. Vaziyatni o'zga solish uchun hayotingizni yorqin hissiyotlar, hodisalar va yoqimli mashg'ulotlar bilan boyiting. Foydali odatlarni shakllantiring. Ha, buni oldin ham eshitgan bo'lishingiz mumkin. Yangi natijalarga erishishni istasangiz, hech bajarmagan ishingizni bajarishga urinib ko'ring. Odatlarimiz hayot tarzimizni shakllantiradi. Kundalik ishlarimiz muhim ahamiyat kasb etadi. Kichik bir harakat boshqa harakat zanjirini shakllantiradi. Shu orqali atrofingiz yaxshi tomonga o'zgara boshlaydi. Buni o'zingizda sinab ko'ring. 3 daqiqa qoidasiga amal qiling. O'zingizni faqat 3 daqiqa ishlashga tayyorlang. Miyangiz ushbu vazifani qabul qiladi va dangasalik hissi yo'qoladi. Agar vazifa murakkab bo'lsa, uni bo'laklarga bo'ling va har qanday bo'lagida tanaffus qilishni unutmang. Oraliq vaqtlar miqdorini oshirishingiz mumkin. Atrofingizni o'zgartiring. Agar atrofingiz dangasa va noshukr insonlarga to'la bo'lsa, vaqt o'tib siz ularga o'xshab qolasiz. Muloqot uchun faol, intiluvchan, ilg'or va quvnoq insonlarni tanlang. Sizga shijoat bag'ishlab, o'z vaqtida olg'a undaydigan insonlar bilan munosabatga kirishing. Hayotingizni bugundan o'zgartirishni boshlang. Ko'rishguncha do'stlar.